o'sha joyingda o'tirmay, ko'tingni ko'tarib borib, xalq bilan gaplash. Korrupsiya deb qonun bor. Aka qonuniy ot. O'sha joyingda o'tirmay, ko'tingni ko'tarib borib, xalq bilan gaplash. 37 yil bo'lyapti, bir yil kim pulini to'laydi? Qaga bor, qaga ketadi? Uning orqasida 3 gektar yerni sotishgan. Chiroyli qilib qo'yganimizda men nima qilaman? Shuni oladi-yu sotadi. Iltimos, menga yordam beringlar. Korrupsiya deb qonun bor. Aka qonuniy ot tashkilam baribir shu Salimani yutug'iga berdi. Iltimos, hurmatli prezident. 86-yildan beri faoliyat ko'rsatib, har narsa dars bo'ladigan bo'lsa, men jiyanlarim boshqaradi. Shu ichki ishlar xodimligi. 6-7 yil bo'lyapti. Shu yer talash, yer janjal. Bu maqsadimiz o'zi yerimiz katta bo'lmasa ham, salkam 2,5 gektar yer aysa Salimaxon tarovati fermer xo'jaligini balamisdagi yerlari. Masatlar mana ko'rib turibsizlar. Men mana prokurorga ko'rsatganimda yarmi bor edi o'shanda qurilishda. Endi hozir mana ko'rib turibsizlar. To'lib hozirga dur mana to'ldirib qo'yishdi-ku mana mashina. Kelarman. Ekin maydoniga qurilish qilgan. Ekin yer, davlatning ekin yer maydoniga qurilish qilishdi. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Ayni paytda biz Farg'ona shahrini Joydan mahalla fuqarolar yig'inida faoliyat ko'rsatadigan hamda ya'ni dehqonchilik bilan shug'ullanadigan Uzoqi Muhammadjon aka ismli fuqaroning murojaatiga asosan kelganmiz. Uni aytishi bo'yicha men salkam 40 yildan buyon dehqonchilik bilan shug'ullanib, shu joyda bir 4 gektarga yaqin yerda faoliyat ko'rsatib kelaman. Meni yerimi noqonuniy tenderlar bilan boshqa bir shaxslar tomonidan egallab olinib, meni battan bo'shatib qo'yishligini talab qilishyapti. Men o'zim 40 yillik dehqonman. Oila a'zolarim bilan shu yerda faoliyat yuritaman, ishlayman, tirikchilik qilaman degan e'tirozlarni bildirishyapti. Yana ularda qo'shimcha qilishlari bo'yicha noqonuniy yerlarda sotilishi bilan bog'liq holatlarni ham aytib o'tilyapti. Bular bo'yicha shahar hokimi, Farg'ona shahar hokimi Vosiljon Nazarovdan hamda prokuraturadan tegishli mutasaddilardan ushbu holatlarni to'lig'icha atroflicha o'rganib, qonuniy adolatli yechim qilinishini so'rab qolamiz. Sababi bu yerda yer talash bo'lishi necha yildan bahsi nizolarda kelib chiqishi natijasida inson o'limi bilan bog'liq oqibat batta ko'rinyapti bizning fikrimiz bo'yicha. Sababi bu joyda faoliyat ko'rsatadigan insonlar tirikchiligimiz yo'qoladi agar biz bu joydan chiqib ketadigan bo'lsak. Qayerda tirikchilik qilamiz, qayerda ishlaymiz, qayerdan bola chaqa boqamiz degan fikrlarni bildirishyapti. Shu sababli masalaga jiddiyroq yondashilishini adolatli yechim qilib berilishini so'rab qolamiz. Men Uzoqov Muhammadjon Tursunovich 1964-yilda tug'ilganman. Oilaliman. 4 o'g'lim bor. 4 nafar kelin qizim bor. 5-6 nevaralarim bor. 1984-yildan beri qishloq xo'jalik xodimiman. 1986-yildan beri mana shu Jo'dam hududidagi 82 kontrda faoliyat ko'rsatib, oila a'zolarim, bir ikkita ishchilarim bilan faoliyat ko'rsatib ishlab kelyapman. Endi 2006-yilga kelib Sabzavotkor Muhammad Azim Zafari fermer xo'jaligi tashkil qilganman. 2010-yili hukumatimizni optimallashtirishi bilan ixtiyoriy majburiy arizam bo'lmasa-da meni fermer xo'jaligimni bekor qilishgan shahar hokimligida. Mani ukam Muhammadjon Uzoqov, men Rustamjon Uzoqovman, katta akalari bo'laman. Bu ukamni 7 yildan beri shu Salimaxon aqobori baqob kelyapti. Men aytdim ukamga, "Uka, menga qo'yib ber, men gaplashay ular bilan" desam, "Qonun bor. Aga qonuniy olaman" deb shu yoqqacha bordi. Toshkentda ham qonun dedi, Toshkent ham baribir shu Salimani yutug'iga berdi. Men prezidentdan xursandman. Prezidentning otasiga rahmat.
hammani ish bilan ta'minda mana och yalang'och odam yo'q. Xudoga shukr. Men ikkinchi qurbon nog'ilon bo'lsaman. Mana shu daraxtlarni hammasini o'riklarni yerdiyib hozir 100 tubek o'zim yerdiyib ko'karib turibdi. O'rigimi? Mayda yong'og'imi 37 yil bo'lyapti birinchisiga. Daraxtlarga 30 yil bo'lyapti. Ashlarni men dadam bilan ekkanman. Ha bularni daraxtlarni kim pulini to'laydi? Yerdiyib odam bo'lsa, o'sha shoirlar daraxtlaringiz puli aka, mana Mahmudjonga mo pulni oling. Yerni bering bizga biz qilib qurilish qilamiz deb ortachilik qilib, chiq yerdan haydashi noto'g'ri. Qaqa bori, qaqa ketadi ukam. Ha, bechoralar mana o'riklarni qaranglar. Ish qo'y, ishlagani qo'ymaydi. U abet qilishyapsa, dastonda ovqat bo'qanlar bilan chachib yoryapti. 2010 yili Farmuzaffar Ayziqboli fermer xo'jaligiga biriktirib berishdi. 2015 yilga qadar Farmuzaffar Ayziqboli fermer xo'jaligida faoliyat yuritdim. 2015 yilga kelib yana qayta muqobillashtirish bo'lib shu shahar hokimligiga borsam, shu fermer rahbari yerni zaxiraga qaytarsa, tender qilib fermer xo'jaligimizni ochib beramiz deyshti. Men kelib so'rasam, fermer rahbarim Hasanov Murod yerni zaxiraga qaytarmayman dedi. Shundan keyin 2000 baribir yerni zaxiraga qaytardi. Fermer rahbarim Yunusov Abjabor aka bilan tenderda qatnashdik. Shahar hokimligida Yunusov Abjabor aka g'olib bo'ldi. Men shahar tumanlari aro sudiga berib 2016 yil sudya Ermatovani qarori bilan shahar hokimini qarorini bekor qildirdim sud orqali. Shundan so'ng yana yer zaxiraga qaytarildi. Shu 2016 yilda oxirida tender bo'ladigan qilib ariza tashadi tenderga. Shunda eski fermer rahbarim Hasanov Murod shu Oxinjonova va Shoiraxon ismli ayolni men bilan tenderda qatnashishga, mana shu yerni mandan yutib olishga harakat qildirtirib ariza tashattirdi. Shundan so'ng shahar hokimligi 17 yil 18 yil yerni zaxiraga tashab qo'ydi. Tender o'tkazmadi. 18 yilda 26 sentyabr kuni hokimlikda chaqirishib Oxinjonova va Shoiraxon Umarovna bilan tender o'tkazishdi. Yana Oxinjonova g'olib bo'ldi. Men Muzaqi Mansur Muhammadjonovich 1987 yil shu Farg'ona shahar joydamda tug'ilganman. 87 yili tug'ilgan bo'lsam, bu yerda dadam 84 yili olganlar, 84 yildan beri shu vaqtgacha shu yerdan foydalanib kelamiz. Esimni taniganimdan beri shu yerda 4 ta o'g'il biz, eng katta o'g'illariman. 4 ta o'g'il ishladi, shu yerda ishlab topgan daromadimizga davlatga topshirib, undan tashqari topgan daromadimizga uylandi. 4 ta kuyuk uylandi, farzandli bo'lib, hozirgi kunda oilamizda 10 ta odam kelib ishlaymiz. Hozir mana bo'layotgan ishlar ko'rsangiz, hurmatli prezidentim, sizga murojaatim. Hurmatli prezident Shavkat Miromonovich, hozir bizning yerimizga Salima Tarovat fermer xo'jaligi eskidan dadam bilan nizolik kelib chiqyapti. Bunga nima sabab bo'lyapti? Bunga sabab men bilganim 1986 yilda tug'ilgan Xonkeldi Jamshid degan o'g'li bor. Farg'ona shahar hokimiyatida ishlab keladi. Yerlarda bular nima qilishadi? Unumdor yerlarda olishib sotishadi. Mana mana joydamimizda neft kolleji bor. Neft kollejini orqasida 3 gektar yerni sotishgan. Buni prokuraturaga, Farg'ona viloyat prokuraturasiga, shahar prokuraturasiga, ichki ishlarga isbotlab, rasmga olib, olib kelib odamlarni ko'rsatib, isbotlab ham berdi tegishli organlarga. Lekin mana 3 yil, 4 yildirki yerlar olinmayapti. Nima, o'g'li hokimiyatda ishlasa, hurmatli prezident, bo'laveradimi bularga? Biz nima qilaylik? Biz qatga boraylik? Dadam Farg'ona viloyati, Farg'ona 4 ta sud bor, ma'muriy, iqtisodiy, jinoiy hammasiga uchradi. 7 yildan beri kirmagan joyi qolmay, mana Oliy sudga bordi. Toshkent Oliy sudiga bordi, Toshkent Oliy sudidan unga nima qilib qo'yishyapti? Chunki men bilganim, o'g'li shahar hokimiyatida ishlaydi. Hurmatli prezidentimiz, sizga murojaatim, 2006 yili eslasangiz Farg'onaga kelgansiz, unda bosh vazir edingiz. Nima hamma fermerlarni to'plab turib, shunda o'ningizdan turib gapirgansiz. Ey fermerlar, ko'zingni och,
yerini çekke çekke joylariga, boş turgan joylariga qurtxona, morxona qurdib aytgansiz. Eslasangiz, hurmatli prezident, 2006-yil Farg'onada yig'ilish o'tkazganingizda, unda bosh vazir edingiz. Shunda dadam kelib turib, mashki ikki xona uy solgan. U uy ham chala bula solingan, tomi yopilgan shetda o'sha 2006-yildan beri qurt boqib, Farg'ona shahar joydamda birinchi bo'lib biz unumli birinchi darajali qurt pilla topshirardik. Mana bu 3 yil 4 yildirchi dirki MIB'dan kelishib buzib yuborishdi. Hali buzsin dedi, endi biz nima qilaylik, qatga boraylik, endi yerimiz olib qo'yishyapti. Shuna yaqinda o'zingiz yana hamma joylarga keldingiz, Farg'onaga keldingiz, ko'rdingiz. Shuna narsalarni kelib o'rganishmayapti. Hammasi siz aytyapsizki, o'tgan yil aytgansiz, hurmatli prokuror, hurmatli hokimlar, shahar hokimlari, konditsioner tayda issiqdi kunida, konditsioner tayda sovuqdi kunida issiq joyinda o'tirmay, ko'tingni ko'tarib borib xalq bilan gaplash, xalq bilan o'rgan degansiz. Lekin 7 yildan beri dadam kelib hech kim o'rganmayapti. Dadam har doim boradi, boradi, 4ta sudga boradi. Yana ta'kidlayman, iqtisodiy sud, ma'muriy sud, jinoiy sud, fuqarolik sudga boradi dadam, borib yerimni o'rgan, uni o'rgan deydi. Uyida bir dona tovug'i ham yo'q. Texnikasi ag'da tursin, tovug'i yo'q. Birovlarni texnikasini, birovlarni molini, molxonasini ko'rsatib turib, noqonuniy tenderda yutib olgan. Noqonuniy yutib olib, mana endi shu darajaga yetib keldi. Iltimos, hurmatli prezident, tekshirib o'zingiz chora ko'rib bering. Iltimos qilib qolamiz, rahmat. Men norozi bo'lib yana ma'muriy sudga berdim. 19-yil 28-yanvar kuni ma'muriy sud Soljon Qurbonov sudya boshchiligida shahar hokimligida o'tkazilgan tenderlar bekor qilindi. Shu mashi tenderda g'olib bo'lish uchun Oxinjonov va Shoyraxon Umarovnaga Far Muzaffar Azizboli fermer xo'jaligini rahbari Hasanov Murod shu o'ziga qarashli texnikalarni uni nomiga noqonuniy rasmiylashtirib berdi. 40 millionli noqonuniy chorvalariga men kafilman deb mahalladan qog'ozlarni olib berdi. Shu orqali mendan shu yerda shu Oxinjonova Shoyraxon yutishi uchun shularni noqonuniy traktorini, chorvalarini taqdim qilib, Oxinjonova Shoyraxonga tender g'olibi bo'lishga ko'maklashdi. Endi men ilojim yo'q, aytaveraman, bularni Hasanov Murodni bularni qilganiga 2014-yili men ishlab kelayotgan 82-chi kontrdan Hasanov Murod fermer rahbari menga shu yerdan 2-3 ta fuqaroga yerni chekkalaridan xo'jaliklariga qo'shib berish uchun yerni sotishni menga taklif qilgan edi. Men shunga norozi bo'lganligim uchun shu Hasanov Murod shu meni boshimga shu kuylarni soldi. O'zi ishlayotgan yerlardan shu mahallada fuqarolarga uylariga qo'shish uchun o'zini ekin yer maydonlaridan Hasanov Muroddan sotib olgan. Buni hech kim shu vaqtgacha o'rganmayapti. Endi 2019-yilda yana optimallashtirish bo'lib, Oxinjonov va Shoyraxon sabzavotkor Salimaxon tarovati fermer xo'jaligiga men ishlayotgan yerda hokimga ariza yozib biriktirdi. Optimallashtirish bo'lib qoldi 2019-yil ham. Bu shahar hokimi noqonuniy biriktirdi. Chunki meni sudlardan isbotlarim bor. Bu Salimaxon tarovati fermer xo'jaligi Shokir va Salimaxon men bilardim. Fermer rahbari bo'lgandan beri davlatni ekin yer maydonlarini fuqarolarga uy joy qilish uchun hozirgi davrga to'g'ri sotib kelyapti. Shularni bilib men 2019-yilda respublika prezidentimizga, bosh prokurorlarga, viloyat hokimi, viloyat hamma yo'qlarga qo'limda murojaatlarim bor. Bosh prokuratura Toshkentlardan kelgan
Cinayet var, kanun büzülgen, organ ilerdiyse hiç kim organ mekildi. Ben şimdi nakanuni biriktirgenliğimi uzun bilip, Şakir ve Salimahan Taravat Fermer Hocaligi'ye 19 yıl, 21 yıl bu isimle uzun işlep geldim şu işleyken yerimde. Şu Huda yüzümü yarık kılıp 21. yılı de fukara Halmırzay ve degen fukara ayol Salimahan Taravat Fermer Hocaligi'ni cinayi sudga berdi. Çünkü Şakir ve Salimahan şu Halmırzay ve fukaradan 19. yılda ahırda ikide mükellezde arkasından ikide çek kıberemendip 16 bin dolar pula geneken. Şunu sudga berip 21. yıl fevral aylarında cinayi sudu Salimahan Taravatı Fermer Hocaligi rahbari Şakir ve Salimahan'a hüküm çıkarıp firibgar yer sotuvchi deb hüküm çıkardı. Şundan sonra men bilen 3 yıl sutlaşıp yürgen fermer rahbari Şakir ve Salimahan'a yerde zahirege kaytardı hakimlikke. Uzun işleyken 20 hektar yeri hazıran turuptu. Şimdi 21. yıl 5. ayda, may ayda şahar prokuroru Dilmurodjon Qobilovni şahar hakimi Ubaydullayevga protest kirgizdi. Şu Salimahan Taravat fermer hocaliginin rahbari yer sotuvchi ekan, firibgar ekan, yerlarini davlat zaxirasiga ol, fermer hocaligini qaytar degan taqdimnoma protest kirgizgan, lekin shahar hokimi Ubaydullayev shu protestni ko'rmadi. 2021 yil oktyabr oyiga kelib Oxinjonov va Shoyraxon Umarovna viloyat prokuraturasiga borib, viloyat prokurorining o'rinbosari Ismoil Farhodjon prokurordan Ubaydullayevga protest kirgizdirdi. Şu 2018 yıl fermer hocaligini tiklagan ekan, noqonuniy bekor qilishgan ekan sandib protest kirgizsa, shu protestni ko'rib o'rganmasdan Ubaydullayev shahar hokimi Oxinjonov va Shoyraxon Umarovnani fermer rahbari qilib qo'ydi. Assalomu alaykum. Men Uzaqov Azimjonman. Uzaqov Muhammadjonning ukasiman. Şu esimizi tanıpski şu yerde işleyemiz. 87. yıl 10. sınıfı bitirgenimde şu yerde olup 86. yıl 87. yıl armiyaga borup geldi. Şu aşım geçe bana akam bilen birle yürüp birle turup şu yerde kılıyapız. Şu Uzbekistan fukaraları, Uzbekistan içki işler, Uzbekistan prokuraturası. Şu bizi kelip şu kılıyakken işlerimizi yuvup. Şu ularda ahvalını yok, şu kılıngan, kendi dokument kılınganlarını tekştirip, uzları şu amel kılıp, şu bir maddege bulsa şu muhim bir grupa teşkil kılıp, şu işlerimizi kanuni kıberişmese, akami törtte kelini var, mani kelinim var, kiti oğlum, akami törtte oğlu, şette hammamız indi uylab kürsiz, 12'te 13'te, kami 14'te adam biz işsiz kalemiz, işsiz kalıp, qatga boradi, jiyanlarim qatga boradi. İçki işler xodimlari, içki işler xodimlari ham aytayapman. Şu jiyanlarim nomi xunuy bo'lib qolmasin. Bu nizoli yerda nomi xunuy bo'lib qolmasin deb kechasi kunduz jiyanlarim tartibga chaqiryapman. Akami mabodo akami shu siqilish yo akamga biror narsa dard bo'ladigan bo'lsa, men jiyanlarim boshqara olmayman. Şu içki işler xodimiga prokuratura xodimlariga men bu yosh yigitlarni boshqara olmasligimni tan olaman. Bular nima qilishiga men aqlim yetmaydi. Qonuniy qanaqa bo'lsa, shetda kelib ko'rib nima bo'lganini, uni oila a'zosini, uni texnikasi, uni chorvasi
hamma narsasini ko'rishlaringni. Qanday firibgarlik qilib? O'sha paytda mahalla hokimining shunday gapi bor. Men bilmasdan qo'l qo'yib beribman bunga. Shu aka hozir ham bor. Buni ishtimasi yo'q ekan. Birovnikiga kirib, Murod akanikiga kirib, Hasan Murodni uyiga kirib molxonasini ko'rsatsa, o'z meni mollarim deb shuni uyini ko'rsat, chorvalarni, ashini uyini ko'rsatgan. Bu ishtimasi yo'q odam qanday tenderda qatnashib oladi? Shuni aqlimiz yetmaydi. Shunga biz nima qilishimizni bilmagan holda sizlardan iltimos qilamiz. Shu bizni shu nima deydi? Musulmonchasiga yordamlaringni ayamasalaring, shu haqiqatparvar insonlar bo'lsa bir quloq solib shu bizni nolamizni eshitsinglar, so'raymiz. Bunga meni qo'limda shahar ma'muriy sudini qarori bo'lib turib 19-yili Oxinjonov va Shoiroxon Umarovna o'z arizasini yozib, xalq deputatlar kengashiga fermer xo'jaligini tugatganlik qarorlari turib, hozirgi kunda ham kuchda. Shularni inobatga olmasdan Oxinjonov va Shoiroxon Umarovnani fermer rahbari qilib qo'ydi. Men mana shundan keyin mendan kechirim so'ragan Salimaxon Tarovatov fermer xo'jaligi yana sherigi Oxinjonov va Shoiroxon Umarovnaga qo'shilib olishib, meni yana sudlarga berishni boshlashdi. Sudlarda ham hozirgacha ashu Oxinjonov va Shoiroxon Umarovnani himoya qilishib, billalashib, menga mana shu 1986-yildan beri faoliyat ko'rsatib, oila a'zolarim, 2-3 ta ishchilarim bilan faoliyat ko'rsatib ishlab kelayotgan mana shu 82-chi kontrda shu Oxinjonov va Shoiroxon Umarovnaga shu noqonuniy sudlarda ham hech kim shuni o'rganmayapti. Hech qaysi prokuraturadan yo hokimliklardan hech kim kelib sistemani o'rganishmayapti. Meni taqdirim bilan hech kimning ishi bo'lmayapti. Mana shu yerda 86-yildan beri faoliyat ko'rsatib kelayotgan bo'lsam, har yili davlatimizga 1-2 karotka ipak qurti olib, hukumatimizga 2020-yilga dur pilla topshirib kelyapdim. Shuni ham 2020-yili Shokir va Salimaxon Tarovat fermer xo'jaligi Oxinjonov va Shoiroxonlar shu men ishlab prezidenti gapi bilan 2007-yili hurmatli prezidentimiz bosh vazir edilar. Men fermer rahbari sifatida hokimlikda selektorida o'tirganimda shaxsan o'zlari fermer rahbarlari sizlarga shuncha yerni berdim. Ekil medion yer maydonlaringa qurtxona, molxonalar tashkil qilinglar. Fermer bo'lganingdan keyin qurt boqasan, molim bo'lish kerak dedi. Men shu 2007-yili Vazirlar Mahkamasining ham qarori bor edi shunga. Men shu o'zim ishlayotgan kontrda ekil medion yer maydoniga 51 kvadrat metr qurtxona, shifon tashkil qilib shu davlatimizga pilla topshirib kelayotgan qurtxonalarimni ham shu Shokir va Salimaxon Tarovat fermer xo'jaligi Oxinjonov va Shoiroxonlar shuni sudga berishib buzdirib yuborishdi. Mana ko'rsalaringiz bo'lardi. Men shundan so'ng qurtxonamni oilam katta uyimda sharoitim yo'qligi uchun shatga qurtxona qilib qurt boqayotdim. Mana 2020-yildan keyin 21, 22, 23 men shu ipak qurtini ham tutib, shu pilla davlatga topshirolmayapman. Men shu 6 oydan keyin pensiyaga chiqishim kerak. Meni beish qilib qo'yishib, yo'q qurt tutib pilla topshirishimga ham imkoniyat berishmadi bular. Ha, o'zlari Shokir va Salimaxon Tarovat fermer xo'jaligini mana prokurorlar bilan suratlar, rasmlarga oldirib berganman. O'zi uylariga 10 sotli joylarni qo'shib olgan. Uylarini oldidan 2-3 ta fuqarolarga noqonuniy chek qilib uy solishyapti. Hukumatimizni dala yer maydonlaridan qancha-qancha yerlarni hozirgi kungacha ham
sotib yerlarni dolatdi, ekin yer maydonlarini talantaroj qilib kelyapti. Nima uchun? Nima uchun bularga qaror yo'q? Haqiqat yo'q. Mana men Uzoq va Hakimxon shu joyda Farg'ona shahar joydan mahallasida yashab, turmush qurib, shu turmush qurganimizdan beri shu yerda 86 yil turmush qursak, 86 yildan beri dehqonchilik qilamiz. Qaynaqaynatamlar, aka-ukalarim bilan birgalikda xizmat qilib keldik, shu yerda mehnat qilib keldik. Endiga kelganda yerni yer qilib, chiroyli qilib qo'yganimizda nohaqlar kelib, yerimizni talashdi. Avvalambor xo'jayinimga kelib, yerdan sotgin deganda haqiqat dolatdi yeri men sotolmayman degandan beri yerimizni talashib, mana yer sotuvchilar, yer purushlar kelishib, haq nohaq talab qilishib olishyapti. 15 joman, 4 ta qizim, 4 ta o'g'lim bor. 4 ta o'g'limni uyladim, 4 ta kelinim, 4 ta farzandlarim, nevaralarim bilan endi men qaqa boraman. Shuncha yerlarni shuncha qilib qo'yganimizda qaqa boraylik, batta haqiqat bormi? Bolalarimni Rossiyaga chiqarmadim, dehqonchilik bilan shug'ullantirdim. Bolalarim faqat shetda, men shetda. Xo'jayinda endi 2 yil pensiyasiga qolganda, 1 yil, 2 yil qolganda buni ham sarzon sargardon qilishyapti 7 yildan beri. Endi men shu yoshga kirganimda, bolalarim shunchaga kirganda Rossiyaga jo'natamizmi? Haqiqatni talab qilib bersin Mirziyoyev prezidentimiz, mana saylovlaringizga hammamiz qatnashib, 4 ta kelinim, 4 ta o'g'lim o'zimiz qatnashyapmiz. Haqiqatni talab qilib beringlar bizga. Bu Salim opa boshchiligida, Murod aka boshchiligida Shoiroxonda yo'llab shuncha nohaqliklarni qilishyapti. Men aytdim, 4 ta uyda kelinim bor, qurtxonamiz bor. Shu tutlarni kesib, parvarishlab qurt boqadik. Qurtni boqsak, tandir-tandir non yopamiz. Molimizni sog'amiz, mollarni ham yo'qotishyapti, qurtlarni ham yo'qotishib, mana qurtxonalarni ham oddiy tovuq katagimi yo'qotishdi mana. Hojatxona nima? Hojatxonani ham tepasidan yozib, mana sudlarga beryapti. Men qo'lim tegmasa, og'zim tegmasa, u shoiraga boqqan kun bordir, xudo-xudoni boqqan kuni ham bordir. Menga tuhmatlar qilishyapti. Mayli, haqiqat prezidentimiz Mirziyoyevga iltimos, hammalari hokimlar yordam beringlar. 15 jonman, qaqa boraman, nima qilaman? Shunday yerda jannat qilib qo'yganimda qo'limizdan tortib olyapti. Mayli, shoirani bitta o'g'li, kelini ham bo'lsa, mayli kelinini ham sig'dirmaydi. O'zi ham bitta ketmon chopolmaydi-yu, qaqa qarashyapti hokimlar, xo'jayinlar, nimaga bunga olib berishyapti? Buni oladi-yu sotadi. Mahallani ichidaligi uchun shu ishni qilishyapti. Iltimos yordam beringlar bizga. Mani qurtxona shiponlarimni buzdursa bu, o'zi jinoyatchi, yer sotuvchi, fermer rahbari bo'lsa, 21 yil sudni hukmlari bo'lsa, shahar prokurorini protesti bo'lsa, hozirgi kunga dor, mana 20 hozirgi kunga dor yerini, ijara shartnomasini, fermer xo'jaligini nima sababdan bekor qilishmayapti rahbarlar? Menga kim yordam beradi? Men axir 40 yillik qishloq xo'jaligi xodimi, fermer rahbari, bu yanvar oyida pensiyaga chiqishim kerak. Men qanday qilib pensiyaga chiqishda men hozir hayron bo'lib turibman. Shu 40 yillik qishloq xo'jaligi xodimini mana prezidentimiz insonni qadri deyapti, insonga e'tibor deyapti. Bu rahbarlar, sudlar, katastrlar, hech kim, prokuratura, hech kim kelib dalalarga ishlayotgan joylarimizga kelib, shu 8 yil mobaynida birorta guruhga kelib tekshirmayapti mana. Faqat kelishyapti shahar hokimlari, nachanni melisalar 20 ta ishchi guruhni olib kelishib yerni meni bo'shatib berishimni so'rashyapti, xolos. Menga hech kim amaliy yordam bermayapti. Sizlar, meni talabim, sizlardan iltimos qilaman. Shu men hozir gapirayotgan narsalarni, shu
gruppa ko'proq shu ishchi guruh, gruppalar qilinglar, xollagan tashkilotlaringdan shu yerlarga kelib, mashin ishchi tevasiga kelib, meni ham tekshirsalaring, shu mashin fuqarolarni ham tekshirib, shuni qonuniy hal qilib berishlarini men sizlardan iltimos qilaman. Bo'lmasa meni hozirgi ahvolimda 4 ta o'g'lim, o'zim hozir bizni tushkunlikka tushirib qo'yishdi. Halovatimizni yo'qotishdi, bizni haq huquqlarimizni paymol qilib tashlashyapti bular. Men kimga murojaat qilishim kerak? Shularni qonuniy o'rganib, shuni tevasida qonuniy meni jinoyatim, javobgarligim bo'lsa, men shunga javob beray. Ularni ham shu qonuniy kelib o'rganib, kim haq, kim nohaqligini menga isbot qilib berishlaringni iltimos qilaman sizlardan. Bo'lmasa men oxirgi variantim endi prezident administratsiyasiga yo prezidentni qabuliga kirishim qolyapti xolos meni. Sizlardan iltimos, menga yordam beringlar. Bularda aşı ikala fukarodu uzları kanun, ali hukuk buzarlığı, kanun buzarlığı kılıp uzları koşu alışkendip şu 400 binden cerime kıp koşu yaptı. Men Hasanov Murat'ta aşı 105. kontrını kursat yaptım. Menge şunu, menge tezkere kıp duruşup, men Okuncan'ı ve Şayrakhan'da yer satken digenim yok. Yetge Okuncan'ı ve Ali Hasanov Murat'ta onunla ge Okuncan'ı ve Şayrakhan hiç gene yer satken yok digen ucuk cevap verişi yaptı da. Şu bile aşı işlerim yapılıp gitti yaptı. Hiç kim organma yaptı şunu. Şimdi yani bit... Şunu etmek için ben de hazır biz bunu içtimai tarmakı ilan kılalımız ki bu yer satış bu ciddi ayıblı oldu. Doğru mu? O yüzden bile cinayet hesablanan. Çünkü ben soruyorum ben ki agar bu narsani fakti bo'lmasa, bu narsaga biz ham javobgar bo'lamiz. Agar yolg'on axborot tarqatib, tuhmat qilgan bo'lamiz. Shuning uchun men so'rab olyapman, sizda faktlari bormi deb? Bor, chunki men berganman. Ha? Sud ham bo'lgan bu. Mana meni hozir qo'limda ashi ham turibdi. Hali kecha sizdan keyin topdim shuni. Haqiqatda ashi 105-chi kontrda shu hali daqa bo'lgan deyapti. Ikkala fuqaroda aybdor. Qo'yishib 400 ming so'mdan jarima solib qo'yishyapti. Ali men aytgan Hasanov Murod yo sudni qarorida yo'q, yatta uni o'rniga Oxinjonov va Shoyraxonni ko'rsatib qo'yishyapti. Shular to'g'rimi? Keyin siz hali bizga gaplashganimizda aytdingiz-ku, menga fermer xo'jaligining rahbari mana-manolarga mana joyni ajratib berasiz, buncha pul beradi, borib berasiz deb. Shu to'g'risida qaytadan gapirib bering shuni. Ben bunu yapırdım. Maşıma işleyken 82. kontrda şu aşı fukarolarga ücaylarga koşup alış için 5-6 sotu cay var. Hazıran turup düşüyor. Şular bana 38 yıldan beri işleyken bulsam oldunla benden soruşken idi. Ben şunu yok. Ben şu yerde şu dolatlı yeri ben bola çakam bilen faydalanıyordum. Borup dola hakimiyetten, katastırdan, hukuki hüccet kısalarız. Hoştur valoriler digen ben. Ama lekigin 14. yılı şu fukarolar Hasanov Murat'ı üyüge borup geplaşkenden kigin ertesige kelip Hasanov Murat 2014. yılı çünkü 15. yılge durunge birikken ben ki, urak var ki. Ben bende işle yaptım, o rahbar. Menge şu fukarolarda oldu da, maşı joyda sotiginin ölçesiz, 1000 dolardan sotasız, pulunu menge obarı veresiz digen. Ben ki gün, şimdi rahbarda aitkenini kılaman, hop indi deyip ketti. Aşı üç öyle fukaroge ben aittim, ben o rahbar yerde sot deyipti oldular indi bana. Ben indi bitti, maylige ölçemiz, o bari ver orasılar, puldu manşamıyım ben. Lekigin dedim, ben Ali bu yerlerge tere ekip begen idim. Lekigin, şu 2 yıl turadı tere, 2 gün kesip olamayın desem, o bollar yok. Nah pul bergenimizden ki, hazır kesesli genden ki gün, ben şu cahide sattırmaya koyganım için,
Mani şu Hasanov Murod mani başımga hozirgi kungacha bo'layotgan ishlarni şu Hasanov Murod Far Muzaffar Ayiz Iqboli fermer rahbari şu yerni sotmaganligim uchun mani şu kuylarga solib 8 yildan beri mani qiynayapti-da. Asoslaringiz bormi, faktlaringiz bormi bo'yicha hozir? Sizni u qiynayotganligi bo'yicha. Chunki mana mana shu yerni sotdi 14-yili. Men sotmadim. Shundan so'ng hali qayta 15-yili zaxiraga qaytarmayman dedi. Boshqasiga zaxiraga qaytarib berdi pul olib, ha? Keyin xo'p, men uni sudga berib, ha? Fuqarolik sudida hokim qarorlarini bekor qildirib, yana yerni zaxiraga qaytartirsam, shundan keyin ham Asfar Muzaffar Aziz Iqbol fermer xo'jaligini rahbari Hasanov Murod Oxunjonov va Shoyraxon ismli ayolni yollab ariza yozdirib, tenderda menga bilan qatnashish uchun o'zini traktorlarini, hali 40 aytdim-ku, 40 millionlik chorvalarini noqonuniy unga qildirtirib berib, tender g'olibligi qildirgan. Men hujjatlarni, soxta hujjatlar bilan. Men hozir mana 2023-yillik viloyat agro inspeksiyasidan xatim bor. Hech qanaqangi uni texnikasi yo'q. Bu davlat daftarida ham hozir alda bo'lib ketdi-ku, kompyuter. Kompyuterda ham hech qanaqa uni traktori yo'q deyapti. Lekin hozir shu noqonuniy traktorlariga, noqonuniy hamma yo'qi uchun hokimlar, hamma sudlar endi yerdi mandan Oxunjonov va Shoyraxonga olib berishga kelib qolyapti hozir. Men nima qilaman endi? Hozir o'sha noqonuniy sotilgan, noqonuniy qurilgan obyektlarga olib borib ko'rsatasizmi bizni? Mayliga, agar o'sha Hasanov Murodni, agar o'sha ikkita fuqaroga sotib, qo'shtirib, o'ratib qo'ygan joyini mani endi ilojim yo'q. Mani boshimga shuncha ishni solib, men una inson basman edim o'zim. Shu yoshimga kirib, birovni tevasidan yozib, yo birovni bir narsa qilgan inson basman o'zim. Lekin menga shunchalik qilganligi uchun uni sotgan, ashi imminni ikkita fuqaroga o'ratib bergan joyini xolasalaringiz olib borib ko'rsataman. Buni yomon joyi yo'q, chunki noqonuniy bo'lsa uni aytish noto'g'ri emas-ku. Endi mani shunga majbur qilishyapti o'zlari. Mani mana shu yerda bola chaqam bilan ishlashga pek qo'yishsa, men bularni misol menga hukumatimiz, rahbarlarimiz o'zlari chora ko'rib, o'zlari alida qilishsa mayli. Lekin mani bola chaqam bilan men ko'chada qoldirishyapti-ku. Mani o'zimni besh qilishyapti. Ani 3ta o'g'lim, 3ta kelin qizim beş bo'lsa oilada, mana shu yerda men foydalanayotgan yerda 5-6 ta oila, 5-6 ta xo'jalik, 5-6 ta, 7 ta ishchi men ushab turgan yerda hozir men qanday qilib sistemasi yo'q insonga men topshirib qo'ygim kelmayapti-da. Mana hozir siz aytib o'tdingiz, 38 yildan beri mana shu joydan men foydalanib kelaman dedingiz, to'g'rimi? Shu yillar davomida siz biror marta bir yerdan samarasiz foydalangan yo qarovsiz qoldirgan yoki bir belgilangan shartnoma rejasini bajarmagan holatlaringiz bo'lganmi? Yo'q. Men o'zim endi o'zimni maqtamayman. Men chunki 1986-yildan beri mana shu yerda ishlayotgan bo'lsam, men birinchilar qatori, unda brigada sistem edi, birinchilar qatori oilaviy qudratchi bo'lib men yerni olganman. Chunki men 84-yildan 86-yilga dur Oqbulol territoriyasida 100 gektar yerda tabilchi bo'lib faoliyat ko'rsatganman. 70-ta 80-ta a'zolarni ishlatganman, haq olib berganman. Men dehqonchilikda tabilchilik brigad bormagan, kerak bo'lsa o'zim brigadlik ham qilganman. Shundan keyin raisimiz rahmatli Afanjon aka Boltaboyev, men shu yerdan chiqib ketaman endi bir zavodlarga yo bir joyga borib ishlayman desam arizamni yirtib, ashi rahmatli rais o'zi menga mana shu yerda siz qayerga ketasiz,
siz odam ishlatishni bilasiz, texnika ishlatishni bilasiz, mo ko'chatlarni qilishni bilasiz. Men kafil siz ilg'or zvino bo'lib, ilg'or fermer bo'lib mana shu yerda ishlaysiz deb Boltaboyev Aminjon aka menga shu yerni taklif qilib 1986-yili bergan. Men shundan beri qancha en ilg'or men ana misol arxivlarda hamma yo'qlarni surishtirsalaring men hech qanaqa yo'q samarasiz foydalangan yerim yo'qman. Undan keyin mustaqillikdan keyin siz fermer xo'jaligi bo'lib faoliyat ko'rsatdingiz, to'g'rimi? 2006-yili. Ungacha qanaqa bo'ldi ungacha? Ungacha ashi hali pudratchi. Pudratchi, oilaviy pudratchi bo'lib ishlaganman 86-yildan beri. Assalomu alaykum. Men Anorboyev Ahad. Shu Mahamajon bilan qo'shni biz. Ham yoshligidan birga katta bo'lib, birga mana shu savxoz, jamoa xo'jaligi, shirkat xo'jaligida ishlab shu paytga qadar mana keldik. Mahamajon deb hisoblasam mana 45-50 yildan beri bilamiz. Bu yigit nafaqat 84-yil xizmatdan kelib, bu yoshligida ham dalada ishlab, shu dalada mehnat qilib, ham maktabda o'qib, shu manashatdan keyin xizmatga ketib, xizmatdan kelib 84-85 yillar Oqbulolda birga ishlaganmiz. Keyin edik 86-yili mana shu kelib shu yerda shu ota-onasi bilan aka-ukalar pudrat hisobida zivino bo'lib ish boshlashgan. Mana 86-yildan beri shu yerda ishlashadi. Endi bunday olib qarasiz mana hozir ham yo'q, bog'roq, chiroyli. Mana shu 86-yillari mana bu mahalladagilardan ham so'rasalaring bo'ladi, changalak zor edi, tikon zor edi. Bular oilaviy shu mehnat qilishib shu changalak zorlarni yo'qotib boshqa qilishdi. Mana mevali daraxtlar ekishdi, daraxtlar hamma yo'lda chiroyli qilishib. Mana endi keyingi paytlarda nima bo'ldiki, keyin mo fermer xo'jaligi boshlandi. Hammamiz ariza yozib fermer xo'jaligiga o'tdik. 1 yil 2 yil ishlodikki, keyingi birlashib boshlanib ketdi. Shu bilan keyingi bu Mahamajonni ham boshqa fermerlarga qo'shishdi. Keyingi nima desam bo'ladi. Bu qo'shilib keyingi yana ajrash boshlandi. Shu bilan keyingi bu Hasan Murodjonga o'tib ketdi birinchi. Keyingi Hasan Murodjon zaxiraga berib yubordi yerdi. Buni endi Jabbor akam yutib oldi. Mahamajon ham ariza parza qilib yurib o'zi oldi yerdi. Oldi, keyin yana nima bo'ldiki, yer Salimaxon Tarovat fermer xo'jaligiga qo'shib qo'yishgan ekan. Shu bilan mana o'shandan beri 6-7 yil bo'lyapti. Shu yer talash, yer janjal, bu Mahamajonni bormagan joyi qolmadi, kirmagan joyi qolmadi. Bo'lmasa shu 86-yildan beri nima qilgan bo'lsa, mana yerda qurtxonasi bor edi. Yilda qurt boqib, davlatga 120, 130 kilo, 150 kilogacha pilla topshirib kelgan. 20-yili bu katastrofa yo'q ekan deb shu hokimiyatdan odamlarni olib keltirib, shu uyni buzdirib yubordi. Bo'lmasa ekin maydoni bas edi. U chekka joy edi. Buzdirdi, boshqildi, ashna bo'lib olishib kelyapti. 21-yili bir uchrashib Mahamajon bilan nima qilsak, aka suddan kelyapman. Mana shahar sudi qaror chiqardi. Bu Salimaxon Tarovati fermer xo'jaligi haqiqatda firibgar ekan. Bu bundan yerni olib hokimiyat zaxirasiga topshirilsin degan qaror chiqarib berdi aka deb shunadib xursand bo'lib keldi. Vaqt o'tdi mana oradan 3 yil o'tdi, hech kim uni yerini olgan ham yo'q, boshqa ham bo'lgan yo'q. Hali ham shu Mahamajon bilan olishishadi. Shu Mahamajon tinch qo'yishmayapti. Bu bola axir maytda hozir aka-ukalar 7 ta hisobda xo'jalik tirishchilik qilyapti. 7 ta xo'jalik, o'zini 4 ta o'g'li, oilasi, kiryosi nevaralari, akasi shatta, ukasi shatta. Endi dehqonchilik endi oson emas endi. Hamma yo'q qo'l mehnati. Mashnaqil o'sha tinch qo'yishmayapti. Endi bilmayman bu Ohinjonim va Shoira endi ha xo'p shunchalik mehnat qilgan kelibdi. Ekin kelibdi. Ha Salimaxonda 20 gektar yer bor. Yetmayaptimi? Ha 1 gektarini olib mehnat qilsa bo'laveradi. Shuncha odamni rizqini qiymasdan. Shunga men ham eshitib qolib, shu nima qilib bo'ladi? Ha men ham boray dedim. O'shandan beri shu yigitga men rahmim keladi. Bu bechora asabiy bo'lib qoldi-da. Bemalol ishlashga tinch qo'yishmayapti. Hozir endi prezidentimiz urinib, maoshi ishsizlikni yo'qotaylik degan sari, ha bizda mata teskarisi bo'lyapti. Ha bu yerda nima qilib qo'ysa, ha bir yo'q deganda 16-17 odam ishsiz qoladi.
Oşenge ya benim barıydım, eğer ne bulsa ruhsat verirseydim, benim bir iki ağızı yapıramandım. Aşağı kep türgen cayımdı. Assalamu aleyküm. Ben şu Mahamacan fermer ortağımı, dostlarım ben. Biz dost ortağımız. Şu dostumu bilemem ki şu dekancılığı bilen şu kullanken. 84-85 yılı şu armiyeden ki yanımızdan beri şu Mahamacan dekancılığı bilen şu kullanadı. Şu dekancılığı arkalı bala çakasını bakı yaptı. Halal pak yiğit. Şimdi bu tamalarını yapıradıyorum bu sek. Oylaları bilen, oyla azaları bilen kere bu sek. Yükeleri bilen şiddet mihnatları. Kere bu sek şu tağam rahmalli, halam rahmalli. Şiddet mihnatları singen. Şimdi nime bugün bu seyem. Şu dostumuzu, şu oylasıge eskilerde gap bor, dost bo'lsin yonimda turdigan. Shu oilasiga, shu qilayotgan mehnatiga putur yetyapti hozirgi oxirgi nimalarni hisobga olganimizda. Biz doim ham suhbatimiz do'stimiz bilan bilamiz, shitta ishlayotganini bilamiz, halol pok mehnatini bilamiz. Endi hayronman endi bu nimaga bunaqa bo'lyapti, bilmaymiz. Bo'lgan ishlardan bahavar biz. Necha yildan bahsi foydalanib keladi Mahamajon aka bu yerdan? 38-39 yil bo'lyapti. Siz o'zingiz bilasizmi shuni shaxsan bilasiz? Men shaxsan bilaman, shu birga o'qiganmiz Mahamajon bilan maktabda. Shu aytapman 85-84 yil armiyadan kelgan bo'lsa, shundan beri shu yerda xizmat qiladi, dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Bu yerdan foydalanish unumdorligi qanaqa sizning fikringiz bo'yicha? U tomonlari bizga nimasi yo'q, lekin halol pok mana o'g'illarini, qizlarini mehnat orqali qilyapti, nima ish qilayotgan bo'lsa. Kelinlar. Yo, men demoqchimanki, yerdan bir samarasi foydalanib, qarovsiz qoldirib, shartnomalarni unaqa narsalarini, bilmaymiz. Shu men bilaman, bilganim aytaman, shu har yili ozuqa bilan ta'minlanadi. U ham ozuqa hamki, o'sha qatlardandir go'ng olib keladi, yerga tashlaydi, mehnat u ham mehnat evaziga bo'ladi. Shu tomonlarini bilamiz. Endi bilganim shu mani, o'rtog'im halol pok mehnat qiladi shu yerda. 38 u ancha-muncha odam bunaqa ish qilmaydi. Ancha-muncha odam. Men o'zim mana azotda 25 yil bo'lyapti avtobus minaman. Lekin bilaman shu yerda halol pok mehnat qilyapti. Mana siz 25 yillik shofir ekansiz, to'g'rimi? O'zingiz ishingiz ustasiz, mutaxassis. Mutaxassis. Bu odam ham o'zini mana shu agrar soha, dehqonchilik sohasida ustasi bu. Mutaxassis. Kerak bo'lsa uyimizda bir narsa ekadigan bo'lsa, shu odamdan maslahat qilamiz. Kerak bo'lsa. O'rtam unaqa bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti deymiz. O'zi yerimiz katta bo'lmasa ham, hecha joyga bir narsa ekadigan bo'lsa ham, kerak bo'lsa Mahamajondan so'raymiz. O'sha daraxtlar ko'rinib turgan joydan mashatda salkam 2,5 gektar yer, asl Salimaxon tarovati fermer xo'jaligini balansdagi yerlari. Mashatlar mana ko'rib turibsizlar. Men mana prokurorga ko'rsatganimda yarmi bor edi o'shanda qurilishda. Endi hozir mana ko'rib turibsizlar, to'lib hozirgadir mana to'ldirib qo'yishdi-ku mana mashina. Kelarman. Ekin maydoniga qurilish qilgan. Ekin yer davlatni ekin yer maydoniga qurilish qilishdi. Bularni bittasini ham katastr hujjatlari yo'q. Masatni men mo prokurorga ko'rsatganimda, mana u yer, mana u yer maydoni edi. Men ko'rsatganimda o'sha manetdan u yarmidan qurilish boshlangan edi-da, ha? Mo prokurorga ko'rsatganimdan keyin ham mana manasiyat to'ldi. Ko'ryapsizlarmi? Mana mashi. Mana prokurorga ko'rsatyapman. Mana shu ochiq yer. Mazmunda gaplashgansizlar bunda. Ha? Nima mazmunda gaplashgan? Men aytganman bunga, mana o'rtoq prokuror, mana shu Shokir va Salimaxon tarovat fermer xo'jaligi, mana shu davlatni ekin yer maydonlari, mana ekin yer maydonlari, to'g'rimi? 17 yarmidan qurilish bo'lib, mana sotib kelinyapti.
Manu hocalilar diyem, satılgen, katastr hüccetleri yok. Şularda organı tekşir veriler hürmetli prokurordu. Ben Maşit Şahar Prokurorunu orun basarıge kursatken edim. Bu sizi müracaat izge asasın ki gen mi bu? Ben müracaatım ge. O işte şahsen dil müracaan kabili bozu cunetken ben ge koşu. Bar işte Salimahan Taravat firmi hocaligini satken joylarını kursatı verdi gende. Ben kilip şularda kursatı vergen ben. Huddu Maşit kepturgen joyumuz idi Maşit. Şundan ki nima xulosa berdi prokuratura, nima chora ko'rdi? Buni batlardi, polni noqonuniy buzilsin deb aljiy sud qarori chiqqanmi? Sudga ham ba'zi prokuror ba'zi mo qurilish bo'layotgan joylarini buzdirtirib, mahallaga alik ishlatayotgan qurilish materiallarini ham arestovat qildirib, obortirib qo'ygan. Lekin mana yana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, mana shuncha joy, mana men maytdan, mana manani mana mostarda mana ko'rib turibsizlar. Narigi narigi xo'jaliklaridir. O'sha eski qurilish turibdi joyida. Mana turibdi. Mana et ochiq mana manetlar, mana ochiq yer maydoni edi. Men prokurorga ko'rsatayotganimda. Nechinchi yil bu? Bu 21-yil mana. 2 yil oldin. 2 yil oldin mana shu bo'm-bo'sh edi masatlar. Mana hozirgacha mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Qurilish qilib asha Salimaxon Tarovat fermer qo'y. Mana xuddi masat Hudda Maşat Masiyam. O nette kuruluş bolu yaptı yarmıda. Tolla basıdı. O ekin yer maydanı görü yapsın mı? Mana kadar tozdu diye yapman köşelerge. Maşiler. O zaman o ülkede orkası diyen kuruluş bu gelmiyor. Hamas. O işte başıdan ahire geçe kuruluş bu tozdu. Maşatlar no kanuni. Maşat Salimahan Taravat Fermir Kocaligini balanistik. Manu yeri. Manu yer kadaran mana balanisi de turutçu. Maşiyerem Salimada. Onu yam o nari çekkesinden uzunca o Ali magazinçilerge ancak münce yatlar diyem satıp Ali daha kıtırıptı hazırca. Ben de ilacım yok. Bana çünkü kolumda bana hüccetlerim var.